Nazarbek Tekstilda yo'ldan, mana katta yo'ldan 100 metrgina kiriladi xolos. Vaqtida 75 mingga qo'yilgan uylarimiz hozirda 47,5 mingdan sotuvga qo'yildi. Juda ham срочный sotuvga qo'yildi. Foydalanuvchilarni so'rab qolardik. 47,5 mingga 1,7 sotuv 5 xonali uy hech qayerdan topolmasanglar kerak. Uyimizda umumiy ikkita mehmonxona, uchta yotoqxona, bitta санузел dan iborat, bitta va oshxona bor. Xohlasanglar, bitta zalni спальня qilib qo'yishinglar mumkin. Bu birinchi yotoqxonamiz. Bu agar zal o'rnida спальня qiladigan bo'lsangiz, ikkinchi yotoqxona bo'ladi. Bu yoqda летний oshxonaga joy qoldirilgan. Uzun koridorimiz mavjud va yorug'gina, kattagina oshxona. Oshxona orqali podvalga tushiladi. Ikkinchi mehmonxonamiz ham juda ham katta qilib ishlangan. Narxiga juda ham arzon bo'lib turgan bu uyimiz срочный narxida sotilyapti, foydalanadigan joyi. Uchinchi yotoqxonamiz bu. To'rtinchi yotoqxona va umumiy санузел. Shu raqamlarga aloqaga chiqinglar. Tezda baraka qilinglar, foydalanadigan joyi. Bunaqa narxlar hadeb ham bo'lavermaydi. Katta yo'lga ham juda yaqin joylashgan.